Yo'llarda haydovchilar tomonidan qoida buzarliklarga chora ko'rish va bu orqali tartibli harakatni ta'minlab, avtohalokatlarni oldini olish maqsadida sodir etilgan qoida buzarliklar maxsus qurilmalar yordamida aniqlanayotgani barchaga ma'lum. Lekin ayrim haydovchilar tomonidan mavjud kuzatuv kameralari va multiradarlarni ham mensimaslik holatlari kuzatilib, go'yoki ularning faoliyati to'xtatib qo'yilgandek, yo'llarda qo'pol va tartibsiz harakatlarni yuzaga keltirilmoqda. Ana shunday uchar haydovchilarga yana bir bor eslatib o'tamiz. Namangan shahar ko'chalari, chorrahalar, aylanma yo'llar va boshqa hududlarga o'rnatilgan qoida buzarlikni aniqlovchi kuzatuv kameralari va radar qurilmalari uzluksiz ishlamoqda. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2018-yil 30-oktyabr kundagi 39-89 sonli qarorlari ijrosi yuzasidan Germaniya davlatining Atlas International kompaniyasi bilan hamkorlikda multiradar qurilmalari olib kelinib xizmatda foydalanmoqda. Ushbu multiradar qurilmalari Namangan viloyati hududida og'ir oqibatli yo'l transport hodisalarini oldini olishda o'zini juda katta samarasini berib kelmoqda. Bundan tashqari Atlas International kompaniyasi bilan hamkorlikda viloyat hududidagi chorrahalarga ham statsionar kamera radar qurilmalari o'rnatilmoqda. Shu hozirgi kunda Namangan shahridagi G'alaba hamda Qo'qonboy ko'chalari kesishmasida o'rnatilgan statsionar radarimiz ham ishga tushirilgan. Bu o'sha chorrahadagi yo'l transport hodisalarini oldini olishda o'zini samarasini berib kelmoqda. Bundan tashqari Namangan viloyat hokimligi bilan hamkorlikda ham mobil radar qurilmalari hamda Namangan shahridagi chorrahalarga yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida yo'l harakati qoidalarini buzilishi holatlarini aniqlovchi kameralar ham o'rnatilgan. Ushbu kamera va radar qurilmalari yordamida og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari oldini olib kelinmoqda. Haydovchilarimizdan har doim yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini so'rab qolamiz. Ular orqali aniqlangan holatlar haqida xabarnomalar qoida buzarlik sodir etgan haydovchilarning manzillariga yetkazilmoqda. Inson ishtirokini kamaytiruvchi ushbu qurilmalarning faoliyatga tatbiq etilishi inspektor va fuqaro o'rtasida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan ziddiyat yoki korrupsion holatlarni oldini olishga, shuningdek madaniyatli harakat ishtirokchisi sonini yanada oshirishga xizmat qiladi. Boisi jarima to'lashdan hayiqqan haydovchi qoida buzmaslikka harakat qiladi. Bu orqali esa hamyoniga va kimningdir salomatligiga ziyon yetkazishdan o'zini asraydi.